Assalomu alaykum kanallarimiz hurmatli obunachilari, hurmatli do'stlar. Bugungi sotuvga chiqqan xonadonimiz Urganch shahrimizda Daritalni yanında azizlar. Panelli 4 qavatli binomizni 3 qavatida 2 xona kvartiramiz sotuvga chiqdi. Remontdan chiqqan, narx ham zo'r. Xohlasangiz ikkilamchi kredit, xohlasangiz naqd pulda olsangizlar ham bo'ladi. Местоположение zo'r. Bu yerda yana Darital. Shuni orqa tarafida Urdu universiteti, bu yerda akademik litsey. Bu yerga kelsangizlar Center bozor, Sholkamatal, bu tarafga kelsangizlar Amir Temur istirohat bog'i, keyin Dehqon bozorga o'tsangizlar bo'ladi. Местоположение zo'r. Hamma o'ng'ayli, ajoyib место lar. Bu yerda magazinlardan, bog'cha, maktabdan ham muammosi yo'q. Transportlar bu yerda azizlar 13, 28 marshrutlar o'tib turibdi. Yana bu yerda 28 marshrut azizlar. Salardan 6 ham yotir. Zo'r место da shuni ikki xona kvartirani ko'rsatib o'tamiz. E'tiborlaringizni havola qilib azizlar. Qani ketdik esa birgalikda kvartiramizni ko'rib o'tsak. Azizlar, kvartiramizga yetib keldik, 3 qavatdagi. Kvartiramiz ikki xona remontdan chiqqan. Bismillahirrohmanirrohim deb girdik. Kirgandan koridor joyi, oyoq tillari kafel bo'lgan, обой dan chiqqan xonadonimiz azizlar. Hamma tayyor, kirib to'g'ri yashayverasizlar. Koridor joylari полный kafel bo'lgan ekan. Azizlar, аккуратный turibdi. Bu yerda bilasizlar, gaz, suvdan muammosi yo'q. Bu yerda зеркала lar o'rnatilgan, ko'chaga chiqadiganda bir usti boshingizga qarab chiqish uchun. Dokument ham 100% tayyor. Ajoyib местоположение. Daritalni yanında. Azizlar, bu yerda санузел i полный plastikdan chiqib turibdi. Suv so'qsi gap turibdi, ishlari plastik omodan. Bu tarafimizda azizlar oshxona qismi bo'ladi. Oshxonamiz ham полный plastik, потолок lar ham, devorlar ham, oynalari o'zgargan plastik romlaridan. Bu yerda gaz cho'chiklari bor. Принципlar qilingan azizlar. Bu yoqda zal qismi bo'ladi. Asosiy xonasi, гостиный si 3,560 kattalikda, verandasi ham qo'shib berilgan azizlar. Verandasi ham qo'shsa bir 2,5 metrlik qo'shiladi. O'zi bir 7 metr shunday bo'lib boradi, hurmatli vatandoshlar. 7-8 metrda bu yerda yana konditsionerlar bor. Artel konditsioner, lyustralar osilgan. Devorlar обой qilingan, ajoyib обой larning MDF eshiklar qo'yilgan. Bu спальный qism bo'ladi, hurmatli vatandoshlar. Спальный miz 270 560 kattalikda. Aynasi plastik romadan. Обой lar ham mo'sh обой lardan, hurmatli vatandoshlar. Bog'cha, maktab yaqin. Transportdan muammosi yo'q. Bir yondan 5, 7, Salavotdan Olimpiya stadionidan 19 ham yurib turibsizlar, Darital tarafga chiqsangizlar 13, 28 hamma marshrut o'tadi. Ajoyib местоположение. Daritalning yanında 4 qavatli binoni 3 qavatida 2 xona kvartira bilan tanishib o'tdik. Narxi 350 million so'm, qaytib kelishib beriladigan yeri bor. Dokumentda hech qanday muammosi yo'q. Etajamiz zo'r azizlar, 3 qavatda. Kimlardir to'g'ri yordam bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin azizlar. Ekranda sizlar uchun обязательно nomerlarni yozib qoldiramiz. Kanallarimizga obuna bo'lmaganlar bo'lsa, obuna bo'lib, video like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Biz sizlar uchun hamisha xizmatdamiz. Ham kommentariyada chiroyli fikrlarni qoldirib borasizlar. Joylarimizga boxabar nechta kerak bo'lsa ham yozib qoldirsangizlar, shuning joylarni qo'ldan kelgancha e'tiboringizni havola qilib boramiz. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayrlab qolamiz azizlar.